Farid'deki. Nima? Sizni ham qiynab qo'ydik. Bizni kechiring. Nega unaqa deysan? Hammasi yaxshi, o'ylama. Bilasiz. Men oyimdan boshqa hech kimim yo'q. Akamam bizdan xabar olgisi kelmaydi. Chet elga ayoli bilan ketgan jiyanim ham biz bilan yashaydi. Opangizni oldida boshingiz egik bo'lishini xohlamayman. Onamni jiyanimni olib ijaraga chiqib ketmoqchiman. Nima? Ijaraga chiqib ketamiz? Bunaqa ahmoq fikr qayerdan keldi kallanga? Sizni yaxshi ko'raman. Meni deb yaqinlaringiz oldida tilis qisiq bo'lishni xohlamayman. Sizni ham o'rnomus bor. Opangiz har safar kelib sizni urushib ketganlarida yuragimga pichoq urgandek bo'ladilar. O'zimni shunaqangi yomon ko'rib ketaman. Yaxshisi ajrashamiz. Hammamizga yaxshi bo'ladi. Nima shunchalik tez yengildingmi? Men xotin qo'yib yuborib, boshqasini topish niyatim yo'q. Bir muni farzandsiz o'tsam ham sendan voz kechmayman. Sen ham menga shunaqa vafodor bo'lishing kerak, tushundingmi? Ajrashdan boshqa yo'l ko'rmayapman. Sen boshqa yo'l ko'rmayotgan bo'lsang, men boshqa yo'l topaman. Faqat yonimda tursang bo'ldi. Sen meni yolg'iz qoldirmasang bo'ldi. Baribir foydasi yo'q. Tushunyapsizmi? Umuman foydasi yo'q. Bo'ldi qilgin. Boshqa eshitishni xohlamayman seni. Sen bilan keyin gaplashamiz. Hozir men ketishim kerak. Miyangdan har xil fikrlarni chiqarib tashlagan, tushundingmi? Bolajonim, peshonangda shunday kunlar ham bormidi? Bu kunlarni ko'rgandan ko'ra o'lib ketsam bo'lmasmidi bolam? Sho'r peshona onangni kechir, kechir, kechir bolam, kechir. Men bunaqa bo'lishini sira xohlamagandim bolam, taqdir ekandi. Agar hozir dadang tirik bo'lganlarda sen bunchalik qiynalmas eding bolam, qiynalmas eding. Oyjon, unaqa deb battar yuragimni siqmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kerak bo'lsa hammadan voz kechaman. Faqat siz boshimizda omon bo'ling. Bolam. Haligi men jiyaningni olib ijaraga chiqaman bolam. Biz ijarada turamiz. Sen eringni yonida bo'lishing kerak. Ha, qani, qancha odamlar ijarada turishdi-ku. Sen bizdan xavotir olma bolam, xavotir olma. Oyijon, hech qachon sizni yolg'iz tashlab ketmayman. Agar ketish kerak bo'lsa birga ketamiz. Sizni hech kimga hech narsaga alishmayman. Sizlar ko'chada jiyanim bilan xor bo'lib yursanglar, men bu yerda baxtli bo'lib yashaymanmi? Qanaqa qilib gapiryapsiz ketaman deb. Bo'ldi. Oxirgi qarorim shu. Agar ketsak, birga ketamiz. Xo'p. Bo'lam. Bolalar, yukni o'z vaqtida egalarga topshirmasak, bizda muammo paydo bo'ladi. Shuning uchun harakat qilish kerak, xo'pmi? Boringlar. Bo'ldi, biz ketdik bo'lmasa. Xo'p, yaxshi boringlar. Bo'pti, mayli. Assalomu alaykum. Sen bola, nimalar qilib yuribsan? Yuklar tayyor.
Sen ise yoksan. Vagonlar jo'nashga 2 soat vaqt qoldi. Aka, uyda biroz muammo chiqib qoldi. Ey, kimmi uyda muammo yo'q? Ishga buni aralashtirma. Bo'ldi. Tezroq jo'na. Sen bilan keyin gaplashaman. Yuklarni tashlab keyin menga xabar ber. Xo'p akajon, aloqadaman. Oq yo'l. Rahmat. Yaxshi qiz, o'tiring, biz safimizga qo'shiling. O'zingizni kim deb bilyapsiz? O'zingni bos, Jasur, kerak emas. Siz ketavering, Nilufar. Menga qara, Alish, senga mazza de. Qolasingda shuncha ishlaring bor. Bularni hammasi bilan, a? Hop, bittasini bizga to'g'rilab qo'y. Shunisi ham bo'lardi. Ey, Jasur. Qo'lingizni torting. O'zingizni kim deb o'ylayapsiz? Hamma ayollar sen o'ylagandek emas, tushundingmi? Menga qara. Oy. Menga qara. O'zini kim deb o'ylayapti? O'zingni bosib ol, Jasur. Kayfiyatimni ham rasvo qilding. Menga bunaqa ishchilar kerak restoranimga. Buni boshida eri bor. Jasur. Bularni men yaxshi bilaman. Bularchi hamma mujozlarning oldida o'zini ko'rsatadi. Ko'z-ko'z qilar, tushundingmi? Men yaxshi bilaman bularni. Kerak bo'lsa, isbotlab ham beraman, tushundingmi? Ey, qo'ysanglarchi, yaxshi o'tiribmiz-ku. Kayfiyati ham buzdilaring. Nima bo'ldi, Nilufar? Iflos o'zini kim deb o'ylayapti? Mujozlar xafa qildimi? Ularga e'tibor berma. Orasida shunaqa ifloslar ham uchrab turadi. Nilufar, og'aynim uchun sendan uzr so'rayman. Shohruh, yaxshi ish bo'lmadi-da. Mayli, o'rtoqlarimga qarang. Men shu yerdaman. Nimalar bo'lyapti? Mijozlardan biri xafa qildi. Sen xavotir olma. O'zida ham bor-da. Ko'zini suzgandirdi. Nilufarni qanaqaligini bilmaysanmi? Yaxshi ham bir joyda ishlaysizlar. Bilganim uchun gapiryapman. Biroz uyalsang bo'lardi. O'rgildim. Sen aytasan. Bilmadim. Tinchlikmi? Nilufar opa, sizga nima bo'ldi? Hech nima bo'lmadi. O'zim shunchaki. Opa, kimdir xafa qilgan bo'lsa ayting, o'zim gaplashib qo'yaman. Meni hech kim xafa qilmadi. Opa, biz sizni hech kimga xafa qildirib qo'ymaymiz. Rahmat, kejonlar. Nilufar opa, nega buncha ko'p yig'laydilar? Dardi bordir-da. Bechara juda yaxshi ayol. Esingdami, birinchi ish kunimda juda ko'p ish sindirgandim. O'shanda o'sha ayolni deb jazodan qutulgandim. Ayolning mardi deb shunaqalarni aytsa kerak. Bu dunyo shuncha ko'z yoshga arzirmikan? Balki biror yordamimiz tegar. Uni o'z holiga qo'yganimiz yaxshiroq. Yana yordam beramiz deb nimanidir boshlab qo'ymaylik. Nilufar opa juda aqlli ayol.
o'zini vaziyatini o'zi hal qila oladi. Agar shunday ayol bu dunyodan vafo ko'rmasa, dunyoning dunyoligiga besh ketmadim. Bir gap bo'lar. Bu jon yanamasangiz qochyaptimi? Yo'q, qizim. Ko'p yuribman shekilli. Doringizni ichdingizmi? Ichdim, bolam. Doringizni o'z vaqtida iching, xo'p? Agar vaqtida ichmasangiz, mening o'qituvchimga o'xshab o'rningizdan tura olmaydigan bo'lasiz. Shuning uchun o'z vaqtida iching, xo'pmi? O'zim baxtli qizimdan o'rgilay. Uf, charchab ketdim. Bu odamlarning keti uzilmaydi. Leylo, qancha odam ko'p kelsa shuncha yaxshi-ku. Bizga nimasi yaxshi? Pulimizga qo'shib bermasa. Leylo, faqat pulni o'ylamasdan boriga shukr qilgin. Siz shukr qilib yashayvering. Bo'ldi, mening ish vaqtim tugadi. Ketadigan vaqtim ham bo'ldi. Leylo, ozgina yordam bersang, birga ketamiz hammamiz. Men qadrimni ko'chadan sotib olganim yo'q. Kerak emas menga bunaqa ortiqcha bosh og'riq. Yaxshi ishli. Voy, Laylo. Dilnoza, hali ham bo'lmadingmi? Yo'q, opajon. Azgina mazam yo'g'ida, shuning uchun ishimni qila olmadim. Ha, men senga qarshi boraman, xo'p? Ketavering, o'zim qilaman. Yo'q, birga ketamiz, xo'p? Ke, menga bera qo. Sen ana verdi kutib turgin. 5 daqiqada bo'lamiz. Birga ketamiz.
Dilnoza, hali yosh bo'lsang, o'qisang bo'lmaydimi? Dadam bizni tashlab ketgan. Akam o'qiydi. Hammamiz ishlaymiz. Boshqa ilojimiz yo'q, opa. Hali shunaqami? Ha. Xafa bo'lma, Dilnoza. Hayotning yana shunday injiqliklari bo'ladi. Biz buni boricha qabul qilishga majburmiz. Mana men ham taqdirimga ko'nib yashab yuribman. Sizda ham muammo bor. Ey Dilnoza, bu dunyoda menimcha muammosiz inson o'zi bo'lmasa kerak. Meni ham oyim kasal. Turmush o'rtog'imga og'irligim tushmasin deb ishlayman. Bilasan, bo'sh vaqtlarimda ofitsiantlik ham qilaman. To'yimizga mana 7 yil bo'ldi. Hali farzandimiz ham yo'q. Mayli, Xudo bergan sinovdir. Lekin hayotimdan kechmayman. Eng muhimi taslim bo'lmaslik. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mana shunday halol pul topsang, hayoting ham juda ham yaxshi bo'ladi. Kattakon rahmat opajon. Nima bo'lganda ham o'zingni ehtiyot qil, oilangga vafodor bo'l. Ularning yuzini yerga qaratib ish qilma. Xo'p bo'ladi. Dilnoz, havo ham sovib ketdi. Ha, haliroq kiyinmaymiz. Ha. Ana, avtobusimiz ham keldi. Yaxshi ishladingizmi? Oyi! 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 Oyi, ko'zingizni oching! Oyi, meni qo'rqitmang, oyi! Hozir, tez yordamga qo'ng'iroq qilaman. Tez yordam chaqiring. Oyi! Oyi, ko'zingizni oching! Oyijon! Oyijon, iltimos, meni qo'rqitmang. Alo, tez yordammi? Odamni qo'rqitib yubordingiz-ku. Yuragim yorlay dedi. Yaxshimisiz? Bolam. Bolam. Sizlarni yana tashvishga qo'ydim. Nega unaqa deysiz? Bizga hali ko'p kerak bo'lasiz-ku. Bolam. Men o'zimni shunday yomon ko'rib ketyapman. Sizlarga yük bo'ldim. Kasalman, onangni kechir. Kechir, bolam. Bularni o'ylamang, oyijon. Hali tuzalib ketasiz. Bolam, sen hozir uyingga ketaver. Men yaxshiman. Yaxshiman, bolam. Siz bizni kasal bo'lganimizda hech ham tashlab ketmagansiz-ku. Nega endi men tashlab ketarkanman, oyijon? Xudoyim. Meni deb ering bilan oralaringga sovuqchilik tushmasin deyman, bolam. Uyga borib, eringni issiq sovuqdan xabardor bo'l, bolam. Men yotaveraman. Jiyaningga ham qara. Shahzoda hali hech nimani tushunmaydi. Oyijon, agar sizga biror narsa bo'lsa, men o'zimni kechirolmayman. Bizni deb mana shu holga tushdingiz-ku. Qanday qilib tashlab ketaman? Men endi tuzaladiganga o'xshamayman. Eringga qara, bolam. Eringni ko'nglini qoldirma. Undan xabardor bo'l. Butun umr yoningda bo'ladigan inson shu inson bo'ladi. Oyijon, meni qo'rqitmang. Hali siz tuzalib ketasiz. Bizni rohatimizni ko'rasiz. Yaxshi kunlarimiz hali oldinda. Siz siqilmang, xo'p? Siz sog'ayib ketsangiz, eng yaxshisi shu. Bizga shu kerak. Tushunardi-ya. Ertaga soat 8 gacha hamma yuklar tayyor bo'lsin. Xo'pmi? Bo'ldi, boraveringlar. Xo'p. Ha,
Korma. İyi. Farid yaxşı mısın? Qalisan. İşlerin yaxşı mı? Yaxşı yürüpsən mi? Çarçıma yapsan mı? Ha, rahmat. Ozad. Bana bu senge. 2-3 günlük zarur işlerim var. Maşinaga o'zing qarab tur, iltimos. Xo'p, mayli. Nega kayfiyating yo'q? Turishing boshqacha biror gap bo'ldimi? Ozgina muammolar chiqdi, shuni hal qilishim kerak. Mendan biror yordam kerak emasmi? Do'stim, hammasi joyida. Sendan yordam, moshinaga qarab tursang bo'ldi, xo'p? Iltimos. Bo'ldi, bo'ldi. Ishlaring bo'yicha xavotir olma, hammasini nazorat qilib turamiz. Xo'p. Rahmat senga, do'stim. Men ketdim. Mayli, yaxshi bor. Uzoq uxlatadigan ukol qildik. Organizm faoliyati o'z iziga tushishi kerak. Siz bemalol uyingizga boravering. Yo'q, men shu yerda qolaman. Onangiz hali beri turmaydilar. Bu yerda qolishdan foyda yo'q. Borib damingizni oling. Biz o'zimiz yaxshilab qaraymiz. Yana o'zingiz bilasiz. Rahmat sizga. Yuragimning dard tolasi, qalbimning mungli nolasi, ko'zlarim sog'inch jolasi, onam. Yuragimning dard tolasi, qalbimning mungli nolasi, ko'zlarim sog'inch jolasi, onam. Hasratlarin ichga yutgan dardim aytolmay berkitgan, meni kelishim zor kutgan onam. Hasratlarim ichga yutgan, dardim aytolmay berkitgan, meni kelishim zor kutgan onam. Farid aka, uydamisan? Assalomu alaykum. Yop eshikni. Keling opa, yaxshimisiz? Yaxshiman. O'zing yaxshimisan? Qalaysan, Zohid? Yaxshi, zo'r. Ha, bu mehmonlar ko'rinmaydi. Qaynonam ahvoli og'irlashib qopti. Hozir shifoxonada. Ha. Senga shunaqa hayot kerakmi? Tushunmadim, qanaqa hayot? Shunaqa? Betartib hayot. Oynaga bir qaradingmi? Na o'zingga qarab bo'ladi, na uyingga qarab bo'ladi. Opa, yana boshlamang, iltimos. Nima xohlayapsiz o'zi, bilmayman. Sen odamga o'xshab yashashingni xohlayman. Dunyoda qiz zoti qurib qolganmi? Nega shu tug'mas xotining yopishib olgansan? Biror bir karomat ko'rsatganmi? Turmush sizga shunchalik o'yinchoqmi? Bu dunyoda opa, vafo, sadoqat degan tuyg'ular bor. Agar siz esingizdan chiqarib qo'ygan bo'lsangiz ham. Vafodorlik haqida sen gapirmasang ham bo'ladi. Shunchalik xotining vafodor bo'lganida seni shunaqa tashlab qo'yarmidi? Ha deb onasini o'ylayvermasdan. Erta indin o'ladigan odam uchun shuncha harakatda nima keragi bor? Nima sizni chaqib olishdan boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? Jonimga ham tegdi mana shunaqa gaplaringiz. Men sizni endi bilyapman. Demak, onam xastalik paytlari baribir foydasi yo'q deb eringizga qarab ketib o'rgan ekansiz-da? Hoy, tilingga erk bermagin. Xotiningga ham shunaqa gapira olasanmi? Opa, meni xotinimga til tekizmang. Uni tili siznikiga o'xshab bunaqa zahar emas, tushundingizmi? Oyi, sizga nima keragi bor o'zi? Bo'ldi, tog'anni tinch qo'ying, o'z holiga qo'ying. Sen nima ishing bor? Aralashma. Sen nimani ham bilasan? Senga opa emas, o'sha tug'mas xotining kerak.
Onu karındaşları gerek. Ukam deyip canım açıp yapır yapman senge, uke canım. Vakti de şu hatıninden vazgeçip, başkasıya ülengeninde bir yetek bolaların bugün bolar idi. Kuzini aç, Farid. Kuzini aç, haliyem keçemez. Men hayotimdan nolimayman, berganiga shukr. Ayrim erkaklarga o'xshab, ushoqdan bushoqqa sakramayman. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. O'zi shuncha gapni gapirgan? Men ahmoqman. Satqayi odam bo'lib ketgin. Tushundingmi? Chiq ketdik. Assalomu alaykum. O't. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oying yaxshilami? Ha, yaxshilar. Charchab ketdim. Shunaqangi charchab ketdim. Nega buncha dard ko'p dunyoda? Hammasi meni boshimda. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat biroz sabr qil. Bu sinovlarning ham bir hikmati bor. Hali aytdi dersan. Sizni ham qaynab qo'ydim. Faridaga ajrashaylik. İkkalamizga ham yaxshi bo'ladi. Sizni boshqa bezovta qilgim yo'q. Onamga ham qarashga odam kerak. Endi sizga oldingidek e'tibor bera olmayman. Yana boshladingmi? Nima qilasiz tug'mas xotinni? Meni deb gapdagida qolishingizni xohlamayman. Esingni yeb qo'yibsan. Biror marta farzandsizligimizni yuzingga soldimmi? Biror marta seni tug'maysan deb kamsitdimmi? Sizda ham orzu havas bor-ku. Yaxshi hayotni xohlaysiz-ku. Bilasizmi, mana shu narsalarni o'ylab vijdonim shunaqangi qiynaladi kechalari. Men bilan baxtli bo'la olmaysiz axir. O'zimni kechira olmayapman. Nimaga bu hayot shuncha beshafqat? Hayot qanchalik beshafqat bo'lmasin, uni sevishga majburmiz. Chunki bizga boshqa hayot berilmaydi. Sen ham menga bir marta berilgan hayotimsan. Bu gapni bir marta gapirding, boshqa gapirma, iltimos. Xudo xohlasa hali farzandlarimiz ham bo'ladi. Sen oyingga qara, men roziman. Onasizlik qanday yomonligini men yaxshi bilaman. Bu dunyoda yaxshi ham siz borsiz. Agar bo'lmasam, mana shu sinovlarga qana qilib bardosh berardim. Rahmat. Butun umr yoningda bo'laman. Sizday vafodor insonim borligi uchun shukr qilaman. Men ham shukr aytaman. Alisher aka, chaqirtirgan ekansiz. Shohruh, bugun kechga bitta katta banketimiz bor. Ishchilaringga ayt. Ofitsiantlarga ham tayyorla. Yaxshilab xizmat qilsin. Mehmonlar nozik. Xo'p bo'ladi. Ha, aytgancha, Alisher aka, bugun Nilufar kelmadi. Birorta qiz topishimiz kerak. Ishchilarimiz juda ham kam. Nega kelmadi? Qo'ng'iroq qildinglarmi? Bog'lana olmadik. Bo'pti, bo'lmasam o'zing hal qil. Xo'p. O'sha kundagi voqeadan xafa bo'ldimikin, ha? Eh, jasur, jasur.
Menga qara. Labbey. Birorta ish qidirgan do'koning yo'qmi? Tinchlikmi nimaga? Bugun Nilufar ishga chiqmadi. Odam kerak. Banketimiz bor. Arazlab tilami. Gado yarazlasa, turvasiga zarar. Balki yalinib chaqirishingizni kutayotgandir. O'zini tarozga solib. Sen qizni ishingni urmasang tura olmaysan. Nilufarni nega yoqtirmaysan, hayronman. Nimaga yomon ko'rishimni o'zlardan so'rang. Haytgancha. Do'stlarim bor. Xohlasangiz chaqiraman. Zahar tomadi yetiladi. Nilufar opa unaqa emas, men bilaman. Biror sabab bo'lgandirki, kela olmagan. Mayli, ishingni qilaver. Xo'p. Shahrizoda, bu qimmat kiyimlaringni qaysi magazindan olding? Abu qaysi magazindan olganingni aytsang, biz ham olardik. Yo'q, kerak emas. Bizga shuni o'zi yetarli. Sinfimiz o'zi bechoralar sinfiga o'xshab qolgan. Hoy, kulmanglar. Sizning ham ota-onangiz chet elda bo'lib, buyingiz betob bo'lganda ko'ramiz qanaqa kiyinishingizni. Meni dadamning puli ko'p. Xolaganimni qilaman, xolaganimni kiyaman. Agar mening ham dadam bilan oyim yonimda bo'lganda qanaqa kiyinishimni bilardim. Shahrizoda? Yig'layapsanmi? Seni kim xafa qildi? Hech kim, oyim bilan dadamni sog'indim. Aldama, to'g'risini ayt. Nima, sinfdoshlaringmi? Nimaga jimsan? Kim xafa qildi? Akbar ham bor edimi o'sha yerda? Hoz mendan ko'rishadi. Qani yurib bu yoqqa? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ertaga soat 4gacha yetkazamiz, bo'ldi. Aha, xo'p. Mayli. Salomat bo'ling. Ye, qalaysiz? Farid, yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Charchamayapsanmi, Ozod? Nima gap? Ishlaring yaxshimi? Zo'r. Ishlarim ham zo'r. Kecha zo'r bir ish chiqdi. Seni toychog'ingdan foydalandik. Hozir. Yaxshi. Bir daqiqa kutib tur. Mana buni. Ye. Shart emasdi-yu. Yo'q, ay. O'zingda qolaversin. O'zingni puling, nega unaqa deysan? Ha, olib qolgan bir qismini. Yo'q, ay. Rahmat. Gap yo'q. O'zingda nima gaplar, Farid? Qaynonam kasal, mazasi yo'q. Qizidan boshqa hech kimi yo'q qaragan. Shunga hozir yugurib yuribmiz. Tuzalib ketsinlar, ilohim. Rahmat. Sen ishlaringdan xavotir olma. Biz yoningdamiz. Rahmat senga. Yaxshi ham sen borsan. Bo'pti, men keta qolay. Ey, menga qara. Seni yugur-yuguringa mashina kerak. Ma, menikini minib tur. Yo'q, o'rtoq, shart emas. Shundoq ham qancha yordam beryapsan. Meni mashinamda ishlaringni bitirib olur. Ma, ol. Yaxshi ham sen borsan, do'stim. Yaxshi bo'ldi. Ancha bu uchun ham rahmat. Agar mashina kerak bo'lib qolsa, qo'ng'iroq qilsang, olib beraman. Mayli, bo'ldi. Bo'lmasa men boray. Shifoxonaga o'tishim kerak. Mayli. Bo'pti, xo'p. Rahmat. Akbar? Shahrizodani sen xafa qildingmi? Yo'q, aka. Men hech kimni xafa qilganim yo'q. Hammasini Akbar boshladi. Eski kiyim kiygan deb ustidan haqorat qildi. Aka,
Ha, şu kıldı. Akbar, sen hali şuna kıyman bulamsan. Kaçandan başlap ha? Ya kaçandan başlap adamın üstündeki kimge karab yapıradigan buldun. Otanam bizge şuna kadar terbiye verdim ha? Menge karalarin. Agar bittin, Shahrizodani xafa qilsalaring, o'zlaringdan ko'rlaring. Hozirdan dunyoni pul bilan o'lchaydigan bo'lsalaring, ertaga qanaqa odam bo'lasanlar? Shahrizoda, agar seni kimdir xafa qilsa menga ayt, eshitdingmi? O'zim gaplashaman. Sen o'tirib ol. Qaralaring lekin. Xo'p. Shahrizoda, yaxshimisan, Salim? Ha. O'qishlaring yaxshimi? Ha. Qiynalmayapsanmi o'qishlar bilan? Yo'q. Buvimlar yaxshi bo'lar. Ularni juda ham sog'indim. O'zimmi, Salim? Ertaga seni ham olib boraman, xo'p? Shahrizoda, pochchangga og'irliging tushmasin, xo'p? Xo'p. Siz yig'lamasangiz bo'ldi. O'zimni mehribonim. Agar nimadir kerak bo'lsa, o'zimga aytgin, xo'pmi? Xo'p. Yoshgina boshingda shu ko'rgiliklar ham bormidi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Muncha kech qolding. Ishda ishlanib qoldim, opa. Senga ish kerakmi? Er kerakmi? Shunaqa paytda ham ishni o'ylaysanmi? Menga qara. Faridni o'zingga qaratib olishni eng yaxshi payti. Qachongacha uni kutib yashaysan? Nima qildingiz, opa? Faridni xotini hozir kasalxonada. Onasi kasal. Gap so'zlar ham uni joniga tekkan. Otni qamchilashing kerak. Borib, yuragingdagi, yuragiga tegadigan gaplarni gapirgin. Fariddan voz kech deb ayt. Ruhiyatiga, qalbiga tegadigan gaplardan gapir. Tushundingmi? Qanday bo'lar ekan? O'zing uchun kurashadigan zamon hozir. Olmapish, og'zimga tush deb o'tirmaysan-ku. Bor makringni ishga sol, davdiramagin. Tushundingmi? Xo'p, opa. Lekin bilib qo'y. Bu ishda men yo'qman, aralashmaganman. Xo'pmi? Dadilroq bo'lgin. Aytgan gaplarim esingdan chiqmasin. Xo'p. Xo'p. Omad. Men ketdim. Xo'p. Yaxshi etib oling. To'g'risini aytaman. Bitta buyrak ishdan chiqib bo'lgan. Ikkinchi tomoni juda sust. Ayrish sistemasida ham muammolar bor. Bu hammasi buyrakning faoliyatiga bog'liq. Ikkinchi buyrakni asrab qolsa bo'ladi. Faqat operatsiya qilish kerak. Ya'ni organni ko'chirib o'tkazish operatsiyasi. Lekin buning uchun bemorni aka-uka, opa-singillari bo'lish kerak. Onamning aka-ukalari yo'qdi. Hech kimlari yo'q. Bo'ldi, o'zingni bos. Aka, boshqa yo'l yo'qmi? Bor. Aha. Hozir tibbiyotda ko'p kasalliklarning davosi bor. Yaxshi. Donor organizm topish kerak. Lekin bu operatsiya chet elda qilinadi. Juda katta mablag' kerak.
Tahminen kaçta da gerek olaydı? Kaçın geçe topuş gerek buna? Kısa müddet içinde. Çünkü bimar ağırlaşmakta. Bunu bu ahvalda uzak uçlayıp duralmayız. Barça harcatlar bilen tahminen 400 milyon atrafıda kitabı. Çünerli. Aka, rahmat sizge. İlacı barıcı tez rahat apışka hareket kılaman. Yakşı. Nilüfer, yürk ettik. Vaktimiz cüde kemeken. Aka, men uzağı erte geçe sizge kongurak kılaman. Xo. İltimas yordam verin. Xo. Rahmat sizge, barizge şükür. Xo. Xo. Kettik. Sağ ol ile. Farid aka, shuncha pulni qayerdan olamiz? Onam ko'z o'ngimda so'lib boryapti. Meni qo'limdan hech narsa kelmayapti. Undan ko'ra men o'lganim yaxshi edi. Nilfar, o'zingni bos. Biror chorasini topamiz hozir. Bechora onam shunaqa dardli kunlarni ko'rgani kelganmidi dunyoga? Akam uchun, men uchun tinim bilmay ishladilar. Bechora. Akam, men birovdan kam bo'lmasin deb tinmadilar. Farid aka, baxtli yashashga hammadan ko'proq onam haqli edi, onam. Endi rohatimizni ko'raman deganda o'lib qoladilarmi? Nilufar, bo'l o'zingni qiynamasang-chi. Xudo sinov berdimi, chorasini ham o'zi beradi. Menga ishon. Kerak bo'lsa, uyimizni, mashinamizni, hammasini sotamiz. O'ylab gapiryapsizmi? Yana tanaydosh nomlarga qolib ketishni xohlamayman. Menga qara. Sen meni bilgin. Boshqalar bilan ishing bo'lmasin. Bo'ldi. Oyining yoniga kirgin. Men hozir kiraman. Alo, Ozod. Ha, Farid. Yaxshimisan? Ha, rahmat, o'zing qalay? Qayerdasan hozir? İşte, yuklarni olib ketayotgandim. Undan keyin yana garajga qaytaman. Aha, tushundim. Tezroq ko'rsak bo'ladimi? Nima, shunchalik muhimmi? Ha, juda muhim. Mayli. Mayli, unda tezroq bo'lsa qo'ng'iroq qilaman. Nilvarapam ishga chiqmayaptilar. Biror qo'rqol bo'ldimikin? Hech narsa bo'lgani yo'q. Shunchaki qorni to'ygan. Senga nima bo'lgan, Laylo? Nega ularni doim yomonlaysan? Qachon qarama orqalaridan tosh otasan. Nega orqasidan ekan? Yuziga ham aytaveraman. Biror sabab bormi yomon ko'rishinga? Sabab bo'lish shart emas. Shunchaki menga yoqmaydi. Boshliqni oldida doim o'zini yaxshi ko'rsatib, doim meni kamsitadi. Go'yoki u farishta. Hamma ayb menda. Mijozlarni oldida o'zingni kamsitmagin deydilar-da, Laylo. O'tgan kuni ko'rdim o'zini qanaqa tutishini. Eh, Laylo, Laylo. Oyja, ancha tuzuvmisiz? Ha, bola. Xudoyga shukr. Tuzukman. Sizga mingdan ming rahmat. Nimaga unaqa deysiz, oyjon?
İlahim ömrünüzden bereket topin bana. Nilüfer keçe gündüz yanımda. Sizden Allah razı olsun, bala. Aycan, siz bularını oylamayın. Odam ki odam ganimat. Men bir insonlik burchimni bajaryapman. Boshqalar bo'lganda ham shunday qilgan bo'lardi. Nilufar ham, siz ham menga begona emassizlar. Bir-biringizga ilohim vafodor bo'lib o'tinglar. Sizlarni mana shunday bir-biringizga mehringizni ko'rsam, ko'nglim xotirjam bo'ladi, bolam. Oyjon, bo'lmasa biz bora qolaylik. Mayli, bolam. Siz biroz dam izob oling. Xo'p? Rahmat, bolam. Yur, Shahrizoda, yur. Xayr, bujon. Xayr. Ah, ah, ming o'lgusin, bolam. Yana kelamiz. Mayli. Oyjon, men ularni kuzatib kelaman. Mayli, bolam. Bor. Shahrizoda, maktabda qiynalmayapsanmi? Yo'q. Mana bu pulni olib qo'y. Dori poriga ishlatarsan, xo'p? Nima kerak bo'lsa ayt, xo'p? Xo'p. Rahmat. Bo'ldi. O'zingni qo'lga olgin. Ha deb o'zingni qiynayverma. Bunaqada o'zingga ham bir kor hol bo'ladi. Menga hali keraksan. Shahrizoda, maktabda, uyda aqlli qiz bo'lgin, xo'pmi? Kiyimlarini to'g'rilab qo'yganman. Xo'p, amajon, siz ham buvimga yaxshi qarang. Mening nomimdan ham qarang, xo'p? Bo'pti. Ketdik. Yostiqlarga bir kun botsa gar boshim. Meni sotib ketsa do'stu sirdoshim. Sarg'aygan yuzlarim yuvsa ko'z yoshim. O'sha kun men uchun kim achinar? Kim? Eng avval kuyunar umr yo'ldoshim. Bag'rida ulg'ayib, taniblar hayot, yonida olaman tarbiya, sabot. Yonimda bo'lganda go'zaldir hayot. Yostiqlarga bir kun botsa gar boshim, eng avval kuyunar umr yo'ldoshim. Tirik jon xastalik qutishi mumkin. Omad qushi boshdan uchishi mumkin. Hatto yaqinlarim ketishi mumkin. O'sha kun men uchun kim achinar? Kim eng avval kuyunar? Umr yo'ldoshim. O'tkinchi dunyolar bari g'animat. Ota g'animatdir, ona g'animat. Yoshim 40dan oshib kelib bir fursat sarg'aygan yuzlarim yuvsa ko'z yoshim. Eng avval kuyunar umr yo'ldoshim. Mashinamni sotmoqchiman. Iye, nimaga? Qaynonam ahvoli juda ham og'ir. Operatsiyaga pul kerak. Yo'q, qancha kerak? Balki meni ham yordamim tegib qolar. Yo, rahmat. Juda ham kerak pul. Endi ishongan do'stim o'zingsan, o'rto. Ishonganim uchun senga aytyapman. Mashinamni o'zing sotib ber. Shuni o'zi menga katta yordam. O'zimni hozir ishlarim juda ham ko'p. Hozir yana shifokorga uchrashish kerak. Yana kechikmay dorilar olib borishim kerak. Chakki bo'pti-da. Tuzalib ketsalar ilohim. Bo'ldi, sotish kerak bo'lsa sotamiz. Rahmat do'stim. Ha, Farid, bu haqda qahramon akaga ham aytib ket. Bo'ldi. Senga qoyilman, Farid. Yuragi katta odam ekansan. Unaqa ishlar hammani ham qo'lidan kelavermaydi. Odamgarchilikni sendan o'rganish kerak ekan. Qaynonang uchun shuncha pul. Ayrimlar
O'z onasi uchun ham ishlatmaydi bunaqa pulni. Do'stim, meni onam yo'q. Endi kimnidir onasi. Kimnidir onasi. Bemorligida qarab tura olmayman-u. Imkonim borligida yordam berishim kerak. Boshqa odam bo'lganda ham xuddi shunday qilardi. Mayli do'stim, siqilma. Yordam kerak bo'lsa xabar berarsan. Men boray. Rahmat. Kir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel. Yaxshimisiz? Qahramon aka. Siz bilan bir masalada gaplashib olishimiz kerak. Gapir. Siz bilan shartnomani bekor qilmoqchiman. Sen jinni bo'ldingmi? Hali qancha mol yuborishimiz kerak? Nima? Bitta seni deb ish to'xtab qoladimi? Shuni o'ylayapsanmi o'zi? Mendan boshqa mashina haydaydigan yigitlar ham bor-ku. O'zim birortasini topib beraman. Sen ishonchlisan-da. Mashinamni sotaman. Ozodga aytdim, sotib beradi. Tinchligimi? Pul kerak bo'lyapti aka. Juda katta pul kerak bo'lyapti. Onam mazalari yo'q. Chet elda operatsiya qilmasak bo'lmas ekan. Shunaqami? Unda mayli. Mendan biror yordam kerak bo'lsa, tortinma. Aytaver. Rahmat aka tushunganingiz uchun. Men boray bo'lmasam. Bo'pti, bora qol. Farid. Ozod chaqirib bor. Xo'p. Kiraver. Chaqirtirgan ekansiz. Ha, ke, o'tir. Faridning o'rniga birorta yaxshi odam topish kerak. Bechoraga qiyin bo'ldi. Mashinasini o'zim sotib olaman. Faqat o'zi bilmasin. Qiyin bo'ldi, lekin jasoratiga qoyil qoldim. Qaynonasi uchun shuncha pul. Nima? Qaynonasi uchun? Onasi kasal emasmi? Yo'q, Faridning onasi yo'q-ku, u qaynonasi uchun yugurib yuribdi. Unday bo'lsa bunaqa odamlarga qarshi chalish kerak. Haqiqiy o'rnak oladigan kishi. Oilasiga vafodor yigit ekan. Nimasini aytasiz? Bu bolaga yordam beramiz. Yordam bermasa gunoh bo'ladi. To'g'ri. Bo'pti, bora qol. Mayli. Xo'p. Qizim, sen meni deb o'zingni ham kiyovimni ham qiynama, jon bolam. Bir umr sen eringa vafodor bo'l, bolam. Xavotirmang, oyijon, xavotirmang, xo'p. Kechirasiz, Nilufarsiz bolam, men bo'laman. Sizni pastda bir ayol chaqiryapti. Xo'p, hozir tushaman. Oyjon, kimdir kepti. Hozir pastga tushib chiqaman. Mayli, boraqo.
Selamun aleyküm. Farid, yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız? Sağolunuz yaxşı mı? İşler yaxşı mı? Rahmat. Farid, bir niyat qilib qo'ygan edim. Siz de bo'lsa, menga bir yaxshilik qilgan edingiz. Shuni doim esimdan chiqarmayman. Omonatingiz olib keldim aka. O'shandan beri qaytaraman deb. Yo'q, qo'ying. Yo'q, unaqa demang aka. Olmasangiz bo'lmaydi. Rahmat. Qo'ysangiz-chi, shart emas. Men buni hech qachon esimdan chiqarmayman. Rahmat. Yuragimga tugib qo'yganman. Topganingizda berasiz. Menga ham vaqtida qarab turmagansiz, qo'llab-quvvatlagansiz. Farijon, rahmat. Rahmat do'stim. Sog' bo'ling. Hijolat bo'lmang, rahmat. Rahmat katta. Rahmat. Meni so'ragansizmisiz? Siz Nilufarsiz adashmasam, to'g'rimi? Ha, sinim, adashmadiz menman. Men Farid aka to'g'risida gaplashmoqchiman siz bilan. Nima masala bo'yicha Farid akani qayerdan bilasiz? Biz bir-birimizni sevardik. Gaplashib yurardik. Lekin keyin xo'sh, siz qayerdandir chiqib qolib meni taqdirimni ostin-ustun qildingiz. Lekin men chidadim. Taqdirimga ko'ndim. Xo'p. Mendan hozir nima istaysiz? Orangizda nikohdan boshqa hech narsa yo'q o'xshaydi. Farzand ham ko'rmabsiz shuncha vaqtdan beri. Menga qara. Sen kimsan? Meni farzandsizligimni yuzimga soladigan. Ko'chadan kelib olib, menga aqllilik qilasan? Qizishma oyimcha. Senga aytadiganim, uni hayotidan chiqib ket. Sendan ko'ra baxtli qila oladigan odamlar ham bor. Qachongacha unga yuk bo'lib yashamoqchisan? Ozgina vijdoning bormi? Vijdoning bo'lsa, undan voz kech. Yoningga yaqinlashtirma. Bo'lmasa ko'z o'yingda uni ilintirib olib seni xor qilaman. Gapimni eshit. Farid aka hech qachon mendan voz kechmaydilar. Buni ko'ramiz hali. Ana, o'zlari keldilar. Gaplash. Agar taklifingga ular rozi bo'lsalar, men o'zim hayotlardan chiqib ketaman. Rayhon, bu yerda nima qilyapsan? Farid aka, sizni mendan so'rab ketdim. Hayotingizdan meni chiqib ketishimni talab qilyapti. Bir paytlar erisha olmagan muhabbatiga endi erishmoqchi bo'lyapti. Seni opam yubordilarmi? Seni opam yuborgan. Vaqtdan foydalanib olmoqchi bo'libsizlar-da. Rayhon, menga qara. Seni singlim deb hurmat qilganman. Lekin bu sevgi degan emas. Bilmayman, nimani o'ylab bu ishni qilyapsan. Bilib qo'y. Bunaqa fitnalaring bizga o'tmaydi. Ikkimizni bir-birimizga bo'lgan sevgimiz bir umrga yetadi. Men bu sevgimizni beqadr qilishni xohlamayman. Shunday ekan iltimos. Bizni hayotimizga aralashma. Ayolim bilan baxtli yashashga qo'yib beringlar. Faqatgina o'lim bizni ajratishi mumkin. Tushundingmi, Rayhon? Muhabbatning shartlari kimlar uchun o'yindir? Juftingni qadriga yet, sevgin uni suyuntir. Hatto xayolingda ham qilma unga xiyonat. Va'da bermoq osondir, vafo qilmoq qiyindir. Oshiqlik yo'llaridan sinovlari ko'p ekan. Oshiqlik yo'llarida sinovlari ko'p ekan. Gulum deb asraganing gohida sanchar tikan,
Tanlagan yagonangni qalbidan topkin maskan va'da bermoq osondir. Vafo qilmoq qiyindir. Bir ishongan, suyangan tog'iga aylan uni. To'rtta fasli yashnagan bog'iga aylan uni. Hayotining eng go'zal chog'iga aylan uni. Va'da bermoq osondir. Vafo qilmoq qiyindir. Shohdan shohga sakragan yolg'onchidan qoch do'stim, sevganingga arziydigan insonga dil och do'stim. Sevginga arziydigan insonga dil och do'stim. Yurakdan qadrlasa bor mehringni soch do'stim, va'da bermoq osondir, vafo qilmoq qiyindir. Sen uchun jon kuydirsa ota onangdan ko'proq rashq qilib qizg'onsin u, me'yorda bo'lsin biroq. Sevdingmi bas, ortiqcha shubhadan bo'lgin yiroq, va'da bermoq osondir, vafo qilmoq qiyindir. Muhabbatning shartlari kimlar uchun o'yindir? Juftingni qadriga yet, sevgin uni suyuntir. Hatto xayolingda ham qilma unga xiyonat. Va'da bermoq osondir, vafo qilmoq qiyindir. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Bu deyman ishga chiqmayapsan. Bizdan xafa bo'ldingmi? Xudoning o'zi shifo bersin. Rahmat. Mendan biror yordam kerakmi? Rahmat. Hammasi joyida. Ilohim onang tuzalib ketsinlar. Mana shu uy. Yaxshi, uyingiz yomon emas. Hozir narxlar ancha pasaygan, lekin iloji boricha yaxshi qimmat narxda sotib berishga harakat qilamiz. Baraka toping. Sizga yana bitta iltimosim bor edi. Sotishimdan oldin bir orta ijara uyga ko'chmasam bo'lmaydi. Bo'ldi, buni ham hal qilamiz. Hozir, bir daqiqa. Alo. Ha, opa, yaxshimisiz? Xo'p, opa, albatta boraman. Endi bu yog'iga o'zingiz yordam bermasangiz bo'lmaydi. Men har doim aloqada bo'laman. Iltimos. Bo'ldi. Sizga ishondim, rahmat. Sog' bo'lasiz. Opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, tog'alisa. Yaxshimisiz? Rahmat. Men ol. Voy, yaxshi keldinglarmi? Farid, yaxshimisan? Qani Faridbek, uyga kiringlar. Asal qizim, yaxshi keldinglarmi? Qani, qani. Opa, yaxshimisiz? Yaxshiman, rahmat. O'zing yaxshimisan? Qizim, sen qalaysan? Xo'y, yaxshiman. Opa, bu tug'ilgan kunda hali hech kim yo'q-ku? Mana sizlar keldinglar-yu. Asosiy mehmonimiz sizlarsizlar. Pocham qayerda? Ishdan endi keladilar. Ha, yaxshi. Ha, aytmoqchi. Kelinni onasining ahvoli yaxshimi? O'zim ham erta indin borib kelsammikan deb turgandim. Ahvoli juda ham og'ir. Asadma olgi. Operatsiya deyishyapti. Farid, men nima degandim? Bari bir tuzalmaydi. Shuncha harakat befoyda. Taqdirga tan berish kerak. Qani, Zohidjon o'g'lim, Akbarjon, oshxonaga kiringlarchi? Qizim, boraqa, sen ham birga o'ynaysan. Xo'p. Opa, nafasingiz buncha sovuq. Bolalar boram demaysiz-a? Nima? Bo'ladigan gapni gapirdim.
Men maşinam bilan uyni sotuvga qo'ydim. Nima? Sen hazillashyapsanmi? Ko'chada qolmoqchimisan? Qaynonangni deb darbadar bo'lmoqchimisan? Opa, qaynonam bo'lgani uchun emas. Bir insonning taqdirini o'ylab shu ishni qilyapman. Ya qo'ysang-chi? Sen aniq aqldan ozgansan. Ko'p katta ketma. Beling sinib qolmasin. O'zi bu kunlarga yetguncha qancha azob tortdik. Shu yaxshiliklaringni onam tirikligida qilsang bo'lmasmidi? Ha qizlar, xormaylar. Bugun odam rosa ham ko'p bo'ldi. Shuni ayting. Charchamadinglarmi? Yo'q, rahmat. Shohruh. Shohruh, men bilan bir joyga borishing kerak. Nega? Tinchlikmi? Nilufarning onasi kasalxonaga tushib qopti, borib kelaylik. Shunaqami? Bugun kech bo'ldi. Hamma har xil tushunishi mumkin. Bu gaping ham to'g'ri. Mayli, kechdan ko'ra kech. Nilufar juda halol qiz. Yuraqlar. Pul ishlashi yengi yo'limi bu? Pastkashlik shunchalik ham bo'lmaydi-ku, Laylo. Nega hamma narsani pulga taqayverasan? Ha endi onam kasal deb hozir boshliqdan pul oladi-ya? Sen haqingda eshitib yurardim, lekin ishonmasdim. Odamni ham shunchalik ichqora bo'ladimi? Men sizlarni bu yerda bitta oila bo'lib ishlashingizni xohlardim. Ertadan ishga chiqib o'tirma. Sendek ishchi menga kerak emas. Yer o'rgildim. Onamga qilmagan yaxshiliklarni qaynonangga qilyapsanmi? Nimalar deyapsiz? Agar o'sha paytda hozirgida imkonim bo'lganda, onamga bundan ortig'ini qilardim. Men onamdek bo'lib qolgani uchun qilyapman bu ishni. Opa, qana qilib jim turish mumkin bunga? Men qarshiman. O'zingni to'rt tomonga urishing befoyda. Mayli, kelib-kelib sizga aytaman dardimni. Menga qara. Kuni kecha pochchang pul so'ragan ekan. Nega bermading? Men seni jigaringman, opangman. Pochchamga necha marta pul berganimni bilasizmi? Bo'lmaydigan, bitmaydigan ishlar uchun pullarimni yeb ketish uchun berishim kerakmi? O'zini oilasiga yordam bermaydigan insonga qanaqa qilib yordam berishim mumkin? Qancha pullarimni yeb ketdi, indamayapman-ku. Necha marta aytdim. Keling, ishga olaman yonimga deb. Xolamadi. Sababini bilasizmi? Chunki meni yonimda ishlash kerak. U mazza qilib yurishni o'ylaydi. Mazza qilib yurishni o'ylaydi. Ishlamasa-da, bergan pullarimga mazza qilib yursa. Opa, bu gaplarni onam o'rnida ona bo'lganingiz uchun gapirdim. Lekin hech qachon onam bo'lolmas ekansiz. Shuni bilib qo'ying. Nega unaqa deysan, uka? Aytgan chopi. Rayhon bilan har xil o'yinlaringizni qilib meni jahlama chiqarmang, xo'pmi? Agar yana shunaqa qilsangiz, o'zingizdan ko'ring. Tug'ilgan kunni yaxshi o'tkazinglar, men ketdim. O'tir. Voy, o'tirsang-chi. Sarvinoz, keyin ketamiz. Farid, yaxshimisan? Yaxshi. Mana bu mashinangni puli. Sanab olishing mumkin. Yaxshi. Senga ishonganim uchun iltimos qilgandim. Sanab ol deyishing shart emas. Do'stim, mana bu pulni ham olib qo'y. Ozgina yiqqanim bor edi. Shart emas, o'rto. Ololmayman buni. Olaver. Sen menga inson qanday bo'lishni o'rgatding. Do'stim, sendek odamni topish qiyin. Ozod, oshirib yubording. O'zi yordaming uchun rahmat. Olaver. Sen menga haqiqiy inson qanday bo'lishini ko'rsatding. Do'stim, sendek odamni topish qiyin. Ozod, oshirib yubording yana.
Şu yordamingiz uchun rahmat. Senda insonlar ko'payaversin do'stim. Alloh barcha ishlaringni xayrli qilsin. Salomat bo'l. Oilalarda senday vafodor insonlar ko'paysin. Rahmat Ozod. Endi men boray. Shoshilayotgan. Ertaga qo'ng'iroq qil, bafurja o'tiramiz. Xo'p, men bugun mana bu ishni hal qilay. Bo'ldi. Kechikmasdan, xo'p. Yordaming uchun rahmat. Buni unutmayman. Yaxshi kunlaringda qaytaring. Salomat bo'l. Xo'p, rahmat do'stim. Mayli. Rahmat. Oyjon, ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Voy, opajonim ham kelib qoldilar. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum opajon. Va alaykum assalom. Mamani olib kelgandim. Xo'p. Yersizlar. Xudo xola yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yota qoling. Ha, ko'z tegmasin. Ko'rinishingiz yaxshi. Ancha yaxshi bo'lib qopsiz. Rahmat. Siz yaxshimisiz, kelin posho? Ha, rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Yugur, yugur, chop-choplar bilan. Xudoga shukr. Opajon, o'z yaxshimisiz? Jiyalarim yaxshimi? Yaxshi yuribsizlarmi? Men-ku yaxshiman. Bollarim ham yaxshi. Ukam shu ozroq qiynab qo'yibsizlar-da. Opajon, shu gapni gapirish shartmi? Oyim ozgina dam olsinlar. Shuncha yotgani yetar. Shuncha ukol dorini olgan odam menimcha natijasi yaxshi bo'lishi kerak. Ko'z tegmasin, ancha yaxshi oyjoningiz. Chiqadigan paytlari ham ketib qopti o'zi. Oyi, oyi meni qo'rqitmang. Hozir shifokor chaqirib kelaman, xo'p? Hozir chaqiraman. Voy. Xudo xola? Xudo xola. Yaxshimisiz? Voy. Voy. Bemorga asabiylashish mumkin emas. Oyi, iltimos chiqib qaranglar, oyi. Iltimos bo'ldi, o'zimiz qaraymiz. Oyi, chiqa qolinglar. Oyi. Oy. Menga qara. Erta indin o'ladigan onang uchun ukamni xonavayron qilishingni xohlamayman, tushundingmi? Uyini, mashinasini sotuvga qo'y. Yolvorib bo'lsa ham, bu yo'ldan ukamni qaytarasan, tushundingmi? Bo'lmasa, mendan ko'rasan. Ko'chaga haydab chiqarmasimdan yo'ldan qaytarasan. Bo'lmasa nazira otimni boshqa qo'yaman. Ko'chaga uloqtiraman, tushundingmi? Opa, qo'lingizni oling. Xudoni o'zi insof bersin sizga. Hali o'lmagan onam uchun aza tutishingizni qarang. Menga onam kerak, tushundingizmi? O'sha pullaringiz boshingizda qolsin, xo'pmi? Ukangizga necha marta ajrashaman dedim, o'zi ajrashishni xohlamayapti, tushundingizmi? Endi chiqib keting bu yerdan. Qaytib onamni ko'rgani kelmang. Sizni mehringizga zor emasmiz. Chiqib keting hozir shu yerdan. Seni hali haydayman, chiqib keting, meni o'chiraman. Tushundingmi? Assalomu alaykum. Qalaysan? Oyim yaxshilami? Nega kayfiyating yo'q? Tinchlikmi? Opangiz keluvdilar. Oyim mazalari bo'lmay qoldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Xudo shifo bersin. Xudo shifo bersin. Aytganingiz kelsin. Nilufar ishga chiqmaganiga xavotirlandik. Qo'ng'iroqlashib hammasidan xabardor bo'ldik. Sog'ayib ketsinlar. Yo'q aka, pulni ololmayman. Pul topdik, hammasi yaxshi. Nilufar ham bunga rozi bo'lmaydi. Faqat yomon xayollarga bormang. Shunaqa payt yordamimiz tegmasa, nima qilib yuribmiz? Oling. Rahmat aka, yaxshi kunlaringizga qaytaring. Rahmat sizga. Ayolingizga haqiqatdan ham vafodor ekansiz. Ko'pchilik shunaqa sinov oldida dovdirab qoladi. Rahmat. Xush kelibsizlar. Mayli, biz bora qolaylik. Mayli, yaxshi boringlar. Salomat bo'ling. Mayli. Rahmat bo'ling. Xudo shifo bersin. Mayli, yaxshilik bo'lsin. Rahmat.
bolam. Özine ihtiyat kuracağım bolam. Akeyine haber var mı? Onu kör almayı kalamam deyip korkamam. Ay can. İltimas ona geplerini geperip beni korkutmayın. Eğer siz genimadır bolsa men kana kılıp yaşayman. Siz tüzelesiz. Bana sizlerini kıynep koyganım için keçim. Üzül bana. Ona kademeyin. Keçem kıynaganız yok ayı. Adam tahtırdan kaçıp kutulup git almaz eken. Menden razı bulma. Ayı. Ayı. Siz genime buldu ayı. Gözünüzü açın. Ayı. Beni korkutmayın. Gözünüzü açın. Sizsiz kana kılıp yaşayman. Rahatımızı korumaya gittiniz ku. Gözünüzü açın. Ayı. Aycan. Buldu endi. Şunca kıynelgeniz yeter. Gözünüzü açın. Doktor. Ayı. Akem genime değil ben. Omanet taşıp gidiyordular ku. Can ayı. Gözünüzü açın. Biz de rahatımızı görüşürüz gereydi ku. Gözünüzü açın can ayı. Gözünüzü açın. Ayı. Ayı. Açın gözünüzü. Korkutmayın beni. Ya Huda. Ya Huda. Nima bo'ldi? Oyim yaxshimi? Sizga ma'lumot berish mumkin emas. Uzr. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Alloh sabr bersin. Onangizni saqlab qola olmadik. Yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi, o'zingni bos. Bo'ldi. Bo'ldi, o'tir. Bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ladi. Nilufar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Bo'ldi, o'zingni bos, o'zingni qo'lga ol. Nilufar, bo'ldi. O'zingni qo'lga ol, o'tir. Bo'ldi. Bo'ldi. Kun ko'rmadilar onam. Toridagi kun ko'rmadilar. O'zingni ayblamagan hammasi Allohdan. O'zingni bosgin, iltimos. Yaxshi bo'ladi hammasi. Bo'ldi. Siqilma jonim. Nilufar. Bo'ldi. Qabringiz ustida turibman yig'lab. Bugun bo'mbo'sh bo'lib qoldi dilxonam. Tunlarin azobda o'tkazib bedor. Baxtning neligini bilmagan onam.
yordam qo'lin cho'zmay ketsa do'st, jigar derdingiz. Bu kunlar o'tib ham ketar. O'tgan umringizni eslasam agar bir bora chin dildan kulmagan onam. Ko'zingiz yuvardi sog'inch kunlar. Ba'zan uxlamasdingiz ayrim kunlari. Bizga bildirmasdan yig'lab tunlari umridan nadomat qilmagan onam. Ye, assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshi, rahmat. Yaxshimi ayolim? Ayolingiz juda ham yaxshi. Sizni tabriklayman, yaqinda ota bo'lasiz. Yo'q, nahotki, zo'rku. Ha, tabriklayman. Rahmat sizga, boringizga shukr. Sog' bo'ling opa, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Bu qanday taqdirki, onadan ayrib, farzand sovg'a qilsa. Bu qanday taqdir?